Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 1 iyun 2019 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda shanba kuni boshlandi. Allaqachon. Hademay tushlik bo'ladi. Hozir Toshkent vaqti bilan ertalab soat 10 takam 11 bo'ldi. Demak, biz bugungi dasturimizni odatdagidek she'r bilan boshlaymiz. Ancha bo'ldi. O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotidagi voqealar shiddat bilan tus olayapti. Asabiylashasiz, qattiq gapirish kerak bo'ladi. Adolatsizliklar yuz berganda she'r o'qishni ham unutib qo'yadi inson. Biz bugun Abdulla Oripovning Ona sayyora she'ri bilan boshlaymiz dam olish dasturimizni. Qarshimda Yer sharin surati turar, salmog'i quvaning anoricha bor, tim qaro osmonda porlab ko'rinar, shu jajji sayyora, ko'rkam, ulug'vor, unga boqamanu, ushlayman yoqa, nahot shu ko'rganim rost bo'lsa, nahot, nahotki yerimiz kichik bir soqqa, nahotki biz shunga jo bo'lsak, hayhot. Ummonlar ko'rinur, qatra yosh misol, chigit uvog'icha kelmas tog'lar ham, qit'alar, dengizlar, aftoda bir hol, bari bir nuqtaga bo'lib olmish jam, nabiylar, rasullar, dohiylar unda, qabrlar, qasrlar turgandir qator, balki hu ko'ringan moviy to'lqinda suv ichgan go'dakining nafasi ham bor, quloqqa chalinar otlar dupuri, sor burgut o'zini o'ljaga urar, sharqda cho'pon yoqqan gulxanning nuri shimol sayyohiga ko'rinib turar, ana Himolayning bag'rida bir qiz, yelkada ko'zasi borar buloqqa, sohilda uchrashdi ikki qalb yolg'iz, shivir shivirlari kelar quloqqa. O ona sayyora, kurrai qutlug, samodan surating ilk bora ko'rdim, havoyi bir xayol, sehri emas, yo'q, farzand mehri bilan men boqib turdim, kun kecha emasmi, xislating sanab she'r yozib yurardim, senga parvona, bu kun suratingga so'zsiz bostim lab, shu senmi yolg'izim, shu senmi ona, falakda bir o'zing turibsan hayron, nahot sen bo'lmasang bunchalar tanho, sinanga yopishgan farzanding inson, beva bag'ridagi yetimday go'yo, qayga ketmoqdasan bunchalar shoshib, orom istaysanmi ko'kda ovora, balki farzandingni bag'ringa bosib yig'lab ketmoqdasan ona
sayyora. Farzandlaring bordir sonsiz, sanoqsiz, vo ajab, bag'ringa siqquvchi kelmas. Ular-ku qoshingda changday salmoqsiz. Lekin bag'ringa ham siqquvchi kelmas. Farzandlaring bordir sonsiz, sanoqsiz, vo ajab, qadrini gohida bilmas. Ular-ku qoshingda changday salmoqsiz, lekin bag'ringa ham siqquvsi kelmas. Osmon torlik qilgan gala chumchuqdek makon talasharlar, goho betartib, senchi mihvaringda aylanasan tek, yaxshi-yu yomonni yelkanga ortib, sening yuragingda laxta laxta qon, sinang nimalardan bo'lmagan pora, qayg'u hasratlaring barchasi ayon. O buncha dardkashsan ona sayyora, sen hozir suratsan ko'zim o'ngida, ishta bilmassan so'zimni, balkim bir zumlik bezovta o'ylar so'ngida, yana ruxsoringa termulaman jim. Bir yonda lojuvard bahri muhit bor, bir yonda zafaron sahroyi kabir, bir yonda oq sochli tog'lar purviqor, sening toliyinga o'qiydi takbir. Yillar tuzg'ib yotar gul yaprog'idek, bir yon shohu gado, bir yon do'st g'anim, bir yonda oq sochli tog'lar purviqor, sening toliyinga o'qiydi takbir. Yillar tuzg'ib yotar gul yaprog'idek, bir yon shohu gado, bir yon do'st g'anim, bir yonda xayoli iram bog'iday buyuk va betimsol mening vatanim. Yillar o'tar balkim, o'tar ko'p zamon, yer yuzi cho'lg'anar baxtga, chamanga, agar dardlarimga bo'lolsa darmon, ruhim fido bo'lsin shunday vatanga. Men ham bir o'g'lingman ona sayyora, bag'ring men uchun ham xoki pok bo'lsin, toliying to abad bo'lmasin qora, manglaying oq bo'lsin, yarqiroq bo'lsin. Abdulla Oripovning Ona sayyora nomli eng ajoyib she'rlaridan biri bilan boshladik. Demak, bugun dam olish kuni. Bugun O'zbekistonda qanday voqealar sodir bo'lmoqda? Bugun odamlarning kayfiyati qalay? Bugun O'zbekiston televideniyasida, matbuotida nima gaplar? Ana shular haqida gapirgimiz keladi. O'zbekiston televideniyasida sodir bo'layotgan ijobiy o'zgarishlarni ham aytishimiz kerak. Masalan, deylik, bugun Nazira ismli bir jurnalist borligini O'zbekiston 24 telekanalida va u O'zbekiston televideniyasi va O'zbekiston davlati hukumati delegatsiyasi bilan birga Mehrjon aksiyasini uyushtirib, Suriyaning Damashq aeroportiga uchib borib, u yerga boshqa bir aeroportdan, boshqa bir urush jangohlaridan olib kelingan 156 nafar vatandoshimizni O'zbekistonga olib kelgan O'zbekiston davlati hukumati delegatsiyasi a'zolari safida
O'zbekiston televideniyasi xodimlarini ham ko'rib, xususan Nazira ismli jurnalist singlimiz olib borgan, yurakdan olib borgan reportajini ko'rib men juda hayajonlandim. O'zbekiston televideniyasiga hurmatim oshdi. Lekin ayni paytda O'zbekiston televideniyasida asabga buzadigan, odamni asabini buzadigan holatlar ham borki, biz ularni mayli bugun aytib odamlarni asabini buzmaylik. Biz bugun O'zbekiston televideniyasiga minnatdorchilik bildiramiz. 24 telekanaliga, xususan ana shu urush jangohlaridan vatandoshlarimizni olib kelgan telelavha uchun, olib kelganlik haqidagi hikoya qiluvchi telelavha uchun. Bu telelavha bizning yuraklarimizni ulay bulay videolavhani ko'rganda paydo bo'lmaydigan betakror bir tuyg'ularga oshno etgani uchun. Mayli, biz bugun televideniyaning kamchiliklarini boshqa kunga qoldiramiz. Boshqa tomondan O'zbekiston matbuotida ajoyib o'zgarishlar bo'lyapti. O'zbekiston axborot agentligi, Kun.uz, Xabar.uz, Qalampir.uz, Gazeta.uz nashrlari dohil 21. asr ishonch gazetalari, O'zbekiston ovozi Safar Ostonov boshchiligida, 21. asr Norqobil Jalil boshchiligida, ishonch gazetasi Husan Ermatov boshchiligida juda ko'p xayrli ishlarni amalga oshiryapti. Qishloq hayoti Chora Latipov va yana boshqa juda ko'plab gazeta jurnallar borki, ular imkon qadar harakat qilishyapti. Lekin bu gazetalarni obunasi juda ayanchli ahvolda. Bu gazetalarning noshirlari gazetalarga fidoyi mehribonlik ko'rsatish masalasi qay darajada, bu alohida mavzu bo'ladi. Biz bular haqida keyingi dasturlarimizda tanqidiy ko'rsatuvlar tayyorlash rejasidamiz, chunki O'zbekistonda bugun jurnalistlik qilish juda qiyin, oyliklar juda kam. Faqat barcha mehr muhabbat Xalq so'zi gazetasiga, davlatni tasarrufida davlat obunalarini belgilaydi va xodimlar 3-4 milliondan 5-6 7-8 millionga qadar oylik olishadi. Bu normal, oyliklar bu juda kam. Oyliklar 1000 dollar kamida, 500 dollar kamida bo'lish kerak aslida. Faqat Xalq so'zida bu imkoniyat yaxshi. Boshqa gazetalarning ahvoli juda ham yomon. Har bir bosh muharrir o'zini o'zing uchun o'l yetim. Bu masalalar alohida mavzu bo'ladi, uni ham biz keyin alohida gaplashamiz. Aytmoqchi bo'lgan muammolar dohil boshqa yutuqlar ham juda ko'p, lekin biz bugun dunyo o'zbeklariga odatda tanqidiy materiallar juda ko'p kelyapti. Biz o'zini o'zi yoqqan Samarqandning 33 yoshli 3 yashar 3ta bolaning otasi 33 yoshli bir tadbirkor yigit o'zini o'zi osgani haqida Ozodlik radiosi e'lon qilgan maqolaga munosabat bildirdik, tanqidiy munosabat bildirdik. Chunki Ozodlik radiosi o'zini o'zi yoqqan yigitni go'yoki jamiyatdagi adolatsizliklar tufayli mamlakatda prezident Mirziyoyev boshlagan inqilobiy o'zgarishlar tufayli go'yoki bu prezidentni bu siyosati yovuzlik, odamlarni tushunmaslik kayfiyatini uyg'otyapti va shuning uchun odamlar o'zini yoqayapti degan bir ig'vogorona haligi mujda beradi Ozodlik radiosi. Biz bunga qarshi o'z fikrimizda aytdik. Erkak odam o'zini yoqmaydi deb maqola yozdik va teledasturlarda o'z fikrimizda aytdik. Ayni paytda Ozodlik radiosi olib chiqqan Andijondagi prezident borganda berilgan uylaridan haydab chiqarilgan qizlar masalasida esa biz Ozodlik radiosini himoya qilib chiqdik. Mana ko'rdingizmi? Bir nashrni butunlay yoqlab yoki bir nashrni butunlay oqlab bo'lmaydi. Himoya qilib yoki tanqid qilib. Har bir odam, har bir nashr kabi, har bir nashr ham odam kabi yaxshi va yomon tomonlariga ega bo'ladi, fazilatlarga yoki qusurlarga. Shuning uchun mutlaq adolatli, mutlaq adolatsiz degan deb ayblab bo'lmaydi. Shuning uchun yaxshi nashrlarni, yaxshi maqolalarni tan olish kerak.
ig'vogarona ruhda alamzadalik bilan yozilgan maqollarni tanqid qilishimiz kerak. Bu degani emaski biz ozodlikni yomon ko'ramiz. Yo'q, biz ozodlik haqida men o'zimni har bir dasturimda deyarli 5-6 marta ozodlikni tilga olaman, bilsangiz kerak. Meni eshitib borayotganlar yaxshi bilishadi. Lekin ayni paytda ozodlik radiosi yo'l qo'ygan kamchiliklar, bu hammamizning kamchiligimiz bo'lish kerak va shu ma'noda men ularni ko'proq tanqid qilaman va ko'proq ularga suyanaman, ko'proq ulardan o'rganaman. Xo'p, mana shunday bir paytlarda bizni ozodlikni tahlil qilish, ozodlikni tanqid qilish siyosatimiz ham davom etadi. Ayni paytda ozodlikdan o'rganish siyosatimiz ham davom etadi. Men bugun bitta masalada biz bugun dunyo o'zbeklarida bir maqola e'lon qildik. Qashqadaryoning Koson rayonidan yozilgan bu maqolani men o'qib bermoqchiman. Dunyo o'zbeklari bosh muharriri Ismat Xushovga: "Assalomu alaykum, hurmatli Ismat Mahmudovich. Sizga murojaat yo'llashimdan maqsad shuki, mahallamizda 20 mingdan oshiq aholiga xizmat ko'rsatib kelayotgan Koson tumani markaziy poliklinikasiga qarashli birinchi sonli bo'lmas qishloq filiali mavjud. Maskan nomi bilan vahimali ko'rinsa-da, aslida binodagi sharoit hozirgi rivojlanish davrini boshdan o'tkazayotgan buyuk davlatimizning yuksalishida naqadar to'sqinlik ishlari bo'layotganidan dalolat beradi. Men bu kabi masalada juda ko'plab tashkilot va davlat organlariga murojaat qildim. Foydasi bo'lmadi. Aholining sonidan ham bilishingiz mumkinki, shuncha aholi istiqomat qiladigan mahallaga tibbiy xizmat sifati va samaradorligini qay darajada ekanligi bilan nahotki hech bir mutasaddi rahbar shug'ullanmasa. Chunonchi tuman tibbiyot bo'limi boshlig'i Norboyev nega bu maskanga o'gay ko'z bilan qarash qiladi? Binoda birorta ham zamon talabi darajasidagi tibbiyot uskunalari yo'q. Na rentgen apparati, na UZI apparati va na boshqa shunga o'xshash oddiy jihozlar ham yo'q. Norboyev o'zi xohlaganday barcha turdagi tibbiyot anjomlarini o'zi ishlab turgan tuman markaziy poliklinikasi ixtiyoriga olgan. Bugungi kunga kelib davlatimiz tomonidan sog'liqni saqlash va xalq ta'limi sohalariga eng ko'p mablag' sarf qilingan sohalar ekanligini inobatga olsak, nega bizning yashab turgan joyimizdagi xalqqa xizmat ko'rsatib kelayotgan maskan bunga nomunosib? Nega vazir Shodmonov o'ziga bo'ysunuvchi qo'l ostidagi bo'lgan Norboyevdek xalqni ikki ko'zda qaraydigan kimsalar bilan bugungi jamiyatni quryapti? Bu inson o'zi loyiqmi bu lavozimga? Unga butun tumanni salomatligini ishonib topshirish qanchalik adolatli? Nega degan savollar ko'p. Faqat kasalning tub mohiyatini joyiga kelib o'rgansagina o'z ko'zi bilan ko'rishi mumkin masalaning tub mohiyatini. Maskanga kelib ketib o'rgangan insonlarning esa keti uzilmaydi. Birorta bir ijobiy yechimni topish yo'lida tursin, yaqiniga ham yo'lamaydi. 2017-yildan buyon xalqning murojaati ushbu maskanni oilaviy poliklinika qilib berishligini so'rab, O'zbekistonda necha murojaat qabul qiluvchi tashkilot bo'lsa, hammasiga murojaat qilib ko'rildi. Yana shu samarasi javoblar bilan javob berib kelindi. Yuqoridagi xalqning muammolarini o'rganishni so'rab, O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vaziri Shodmonovdan iltimos qilib qolamizki, bizning ham mahallamizni O'zbekiston deydilar. Biz ham yaxshi yashashimiz, sog'lom o'g'il qizlar voyaga yetkazishda sifatli va samarali tibbiyot jihozlaridan foydalangimiz keladi. Qanchadan qancha nogironlar, qari yoshdagilar, ijtimoiy muhofazaga muhtoj kam ta'minlangan oilalarimiz bor. Mo'tabar vazir, muhtaram vazir, biz sizning oqil va dono siyosat olib borayotganingizdan xabardormiz va shularni inobatga olib, Norboyev yo'l qo'ygan kamchilikni o'zingiz nazorat ostiga olib, xalqimiz ko'z o'ngida adolatni qaror toptirasiz deb iltimos qilamiz. Qashqadaryo viloyati Koson tumani Bo'lmas qishlog'idan Akrom Islomov. 31 may 2019 yil Dunyo o'zbeklari redaksiya pochtasidan. O'zbekistonda meditsina sohasida yutuqlar juda ko'p, shu bilan birga kamchiliklar ham talaygina. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov, agar adashmasam ismlari Alisher edi, va O'zbekiston Qashqadaryo viloyat Sog'liqni saqlash bosh boshqarmasi
rahbarlari Koson rayonidagi Bulmas qishlog'idagi bu poliklinika masalasini o'rganib chiqib, o'z fikr va mulohazalarini bildiradilar deb umid qilib qolamiz. Aziz do'stlar, men bugun sizga aytmoqchi bo'lgan yana bir nima shuki, bu yerda demak bizga juda ko'p xat-xabarlar keladi. Mana hozir Abdusattor Rahmonov Amerika Qo'shma Shtatlaridan yozyaptilar. Assalomu alaykum Ismatjon aka. 30 may 2019-yil Nyu-Yorkda vatandoshlardan ajoyib rassom O'zbekiston davlat mukofoti laureati san'at arbobi Xurshid Nazirov ijodiga bag'ishlangan galereya namoyishi yo'lga qo'yildi. Juda kamtar, kamsuqum, madaniyatli Behzod bobomiz miniatyura san'ati davomchilaridan biri hisoblanadi bu yigit. Xurshid Nazirov Amir Temur muzeyi, Oliy Majlis binosi, Vashingtondagi O'zbekiston elchixonasi, Bruklindagi Lazzat restorani o'z san'ati ijodiy faoliyati bilan iz qoldirgan ko'rgazma namunalaridan yuboryapmiz deb, mana juda ko'p ajoyib va g'aroyib san'at namunalarini yuboradi. Demak, 30 may kuni soat 6 da O'zbekiston davlat mukofoti laureati O'zbekiston san'ati arbobi Xurshid Nazirovning milliy rassomlik asarlari ko'rgazmasi bo'lib o'tadi. Manzil 43 V 13 Nyu-York, Bruklin. Ko'rgazma sizda unutilmas taassurot qoldirishiga ishonamiz. Ko'rgazmaga lutfan taklif etamiz deb taklifnomalarni va u kishi bilan tushgan suratlarni, ko'rgazmadagi eng nodir va qimmatli asarlar yaxshi, juda ham ajoyib bir nima, Nyu-Yorkda yashaydigan vatandoshlar borib tomosha qilishlari mumkin bo'lgan bir ko'rgazma. Endi aziz do'stlar, biz bilasiz, Ismat Xushov bilan yuzma-yuzda O'zbekiston qamoqxonalarida qolayotgan juda ko'p kishilarning ozod etilishini so'rab biz maqolalar e'lon qilganmiz. Iskandar Xudoybergenov umrbod qamalgan, keyin 18-16 yil bo'ldi mana. Uni qamoqdan chiqarishlari kerak deb juda ko'p maqolalar e'lon qildik. Iskandar Xudoybergenov Toshkent portlashlarida ayblanib, adolatsiz ravishda hukm qilingan. Buni qayta ko'rib chiqish kerak. Xuddi shuningdek Akrom Malik yosh adabiyotchi olim hibsga olingan tutruqsiz ayblar bilan va Andrey Kubatin, turkolog olim, hibsga olingan. Ularni ozod qilinishini so'rab biz juda ko'p maqolalar e'lon qilganmiz. Ayni paytda BBC O'zbek xizmati bugun yosh tarixchi olim Kubatin ishini qayta ko'rib chiqish boshlangani haqida bir nimani e'lon qiladi. Lavha e'lon qilgan, biz hozir agar ilojini topsak BBC O'zbek xizmatining sahifasiga kirib, hop, bir narsani BBC O'zbek xizmati, mana O'zbek xizmati, bu yerga kirib hozir biz BBC O'zbek xizmatida nimaga video ishlamaydi? Mayli, ishlamasa bizni telefonimizdagi ishlatamiz. Mana Facebookda bugun sud oldida olingan suratlar e'lon qilindi. Ko'pchilik Andreyni siz bilan boshqa hammaslak insonlar bilan birga ko'rib xursand bo'lishdi. O'zi hozir Andreyning sog'lig'i qanday? Ну, yaxshi desak bo'ladi, но uniki gipertoniya bo'lib qoldi. Davleniyalar bir-bir ko'tarib turadi. Hozir jazo muddatini qayerda o'tayapti Andrey? Piskentda, Tash oblast, Piskentda o'tayapti. Demak, bugun sudga Andrey Toshkent viloyatidagi manzil koloniyadan keldi, shundaymi?
Da, Kaliforniyadan kelgan Mana soat Facebook'ta 11'da bugün sud sud oldida oldida ishdan olingan bizaga suratlar e'lon qilindi. Bizning ko'pchilik Andreyni siz bilan boshqa hammaslik insonlar bilan birga ko'rib xursand bo'lishdi. O'zi hozir Andreyning sog'lig'i qanday? Ну, yaxshi desak bo'ladi, ну, uniki gipertoniya bo'lib qoldi. Davleniyalari bir-bir ko'tarib turadi. Hozir jazo muddatini qayerda o'tayapti Andrey? Piskentda, Tash oblast, Piskentda o'tayapti. Demak, bugun sudga Andrey Toshkent viloyatidagi manzil koloniyadan keldi, shundaymi? Da, koloniyadan kelgan, soat 11'da sud bo'ladi deyishgan bizaga. Biz 11'ga yetib keldik, advokat keldi. Bobayev, Xurshida aka, keyin sudga kirib 10 minut oznakomleniye dela bilan bo'lgan i sud juma kuni soat 4'ga ko'chirildi. Bu обычный уголовный суд Tash oblastda. Это областной суд deyishadi. Demak, Toshkent viloyat sudida Andrey Kubatinning ishi qayta ko'rib chiqilyapti, shundaymi? Qayta ko'rib chiqyapti. Chunki 25 martda men Generalniy prokuraturaga borganman i men priyomga kirganman 25 martda. Otabek Bahriddinovichga, Murodovga. I u aytdi menga, men Andreyning ishini bilaman. Kubatin Andrey ishi 20 dela mushtda bo'lgan. Uni delasida 157 modda yo'q degan i zadaniya bergan protest kirgiziladi dedi. Mana hozir protest kirgizildi. Endi o'sha Xudo xolasa ijobiy hal bo'lar, chunki men ukam hech qanaqa ayb qilmagan. Hech qanaqa jinoyatchi emas, o'shaning uchun yaxshi niyat qilib turibdi endi. Mana shu ishni qayta ko'rib chiqish jarayonida nimalar nazarda tutilyapti, nimalar ko'zda tutilyapti? Ну, bizaga hammasini aytmagan, ну, men bu boshida qaytadan ko'rishuvdi 20-yil. O'shanda biz men o'zi ariza bilan ham chiqdim, otkritiy obrashenie ham qildim. O'sha chunki ular Andrey bergan kitoblar oddiy kitob o'qidi, kitoblari. Hech qanaqa sekretni material yo'q ichida. Bu aniq gap chunki nimaga sudga uchuvchilar ham kelgan, bu oddiy PDF kitoblar deyishgan. Ну, этот эксперт Сухроб Юсупов в заключении говорил, что бу материалы, данные книги могут представлять угрозу межнациональную деген. Ну, вообще абсурд, конечно. И поэтому Андрей Гешу в Бразилии 7 модда койлган. Ну, хозыр кайтатан көрүлөт экен. Экспертиза кайтатан болот. Менимче ошо судга жана ошо учёныйларны, историкларны, археологларны хаммасын чакырса, улар ham өзүнүн хулосасын чыгарса, bu haqiqatdan kitoblar, oddiy kitoblar, manimcha, Xudo xolasa ukam oqlanishi kerak manimcha. Endi shunaqa niyat qilyapmiz, ishonyapmiz davlatimizga. Mana ko'rdingiz, Andrey Kubatinning opasi sof o'zbek tilida qanday chiroyli gapiryapti. Saxirova o'zi familiyasi. Rus ayoli ko'ryapsizmi? Mana O'zbekistonga yashash va o'zbeklarga bo'lgan hurmat e'tibor. Demak, aziz do'stlar, biz sizga BBC O'zbek xizmati e'lon qilgan Baxtiyor ismli jurnalistni video suhbatini opasi bilan qilgan suhbatini efirga qo'ydik. Demak, 28 may kuni jinoyatini o'tayotgan Toshkent viloyati Piskent tumanidan kelgan yaqinlari va Andrey Kubatinga hammaslak insonlar Toshkent viloyat sudi binosi oldida to'planganlari sotsial tarmoqlarda e'lon qilingan olimning fotosuratlari ko'pchilikni xursand qilgan iste'dodli yosh turkshunos olim Andrey Kubatinni harbiy sud 2017 yil dekabrda 11 yilga qamash haqida hukm chiqargan, uni vatanga xiyonat qilishda ayblashgan, biroq oxirgi 1,5 yil davomida Andrey Kubatinning aybi sudda o'z isbotini topmagan, u taqdim etgan kitoblar ochiq internetda mavjudligi, shunga qaramasdan uni nohaq davlat sirlarini sotishda aybdor deb topishgani jamoatchilik noroziligiga sabab bo'lgan. Andrey Kubatinning yaqinlari O'zbekiston va xorijdagi nufuzli olimlar va yuristlar prezident Shavkat Mirziyoyevga murojaat etganlar jinoyat ishini qayta ko'rib chiqishga chaqiriqlar yangragan.
Toshkent sharqshunoslik instituti dotsenti Andrey Kubatin o'zbek tili shevalarini mukammal biladi. Shu bilan birga iste'dodli tarixchi va qadimshunos olim sifatida ham tanilgan. O'zbekiston Bosh prokuraturasi 2017-yildagi harbiy sud qaroriga nisbatan protest kiritgan. Opasi Klara Saxirova BBC'ga aytishicha, Andrey Kubatin jinoyat ishini qayta ko'rib chiqilishini 30 may kuni boshlash haqida ma'lum qilingan. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyat mahkamasi mas'ullari BBC O'zbek.com bilan Telegram orqali bog'lanish mumkin deb aytishadi. Demak, aziz do'stlar, biz bugun olis Kanadada turib Toshkent viloyat sudida boshlangan bu mahkamani ishiga omad tilaymiz va Andrey Kubatin ajabmaski. Qarang, unga bitta ekspert kitobini ko'rib, bu davlatga qarshi chaqiriqlar bor degan bir og'iz ahmoqona gapni aytgan, shu bilan bir olimni umri kuyib ketgan. Sharqshunoslik institutini iste'dodli olimi. Qarang, o'zbek tilini, o'zbek lahjalarini mukammal bilgan, shevalarini yaxshi bilgan, Farg'ona shevasi, Toshkent shevasi va boshqa Qashqadaryo shevasi yaxshi o'rgangan, bilgan olim. Mana opasi ham Klara Saxirova. Bu o'zbekcha gapirganini qarang. Mana sizga qanday vatandoshlar bor. Opasi ham, ukasi ham o'zbek millatiga, xalqiga sadoqatli, fidoyi, olim odam. Bulardan hech qanaqangi jinoyatchi yasamaslik kerak, lekin o'tgan davrda mana shunaqangi adolatsizliklar juda ko'p bo'ldi. Demak, biz o'z dasturimizni davom ettiramiz. Andrey Kubatinning ozod etilishini chin yurakdan istab qolamiz. Demak, har xil xatlar keladi-da bu dunyoda, nima deysiz? Mana bittasi yozyapti: Assalomu alaykum Ismat aka, yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Men yana Obidov to'g'risida yozayotgan edim. Nabi Sobir nima yozish kerak deb haligi qilyapti. Obidov bizni hokimimiz Shuhrat G'aniyevga patxalimlik qilib, viloyat bosh imomimiz o'rtog'im Salimqori Qodirovni ayolini e'zozlagan din kitobini Ozodlikdan BBC'dan yomonlab yotibdi. Aka, shuni ovozini ham bu qanday adolatsizlik? Hop. Yaxshi, biz bu masalalarda o'rganib keyin bir nima deyishimiz mumkin. Endi aziz do'stlar, biz bugun aytmoqchi bo'lgan yana bir fikr shuki, siyosiy muloqotlar dasturida biz Sarvar Azimovning o'limi haqida o'z fikrimizni aytishni aytgan edik va juda ko'p xatlar kelyapti bizni tezlashtirishga, fikrini tezroq aytishga chorlashyapti. Biz buni siyosiy muloqotlar dasturida ham aytsak bo'ladi, hozir ham aytsak bo'ladi. Sarvar Olimjonovich umuman taniqli davlat va jamoat arbobi. U kishi O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining raisi bo'lganlar 88-chi, 82-chi, 83-chi yillarda, 1982-84-chi yillarda, 85-chi, 86-chi yillarda. Demak, keyin bir muddat u kishi 89-chi yillarda, 90-chi yillar boshida O'zbekiston tashqi ishlar vaziri bo'lib ishlagan Sarvar Olimjonovich Azimov juda og'ir bosiq, juda ham yaxshi inson bo'lgan. U kishi munosib edi o'z vazifalariga. Men u kishini 1-2 marta yozuvchilar uyushmasi raisi bo'lganda Moskvada SSSR yozuvchilarining 7-chi sezdiga Abdulla Orif borganida men uni yonida, men u bilan Abdulla aka bilan Rossiya mehmonxonasida birga yashaganman, chunki men
gasin nimada emguda o'qirdim. Emguni jurnalistika fakulteti shundoq Qizil maydondan o'tib, Vistovichniy zalli oldidan o'tib boradigan Karl Marks prospektining 20-uyida joylashgan. A Rossiya mehmonxonasi ham shu atrofda Qizil maydonning yonida. Men shunday gasinchaga Abdulla aka bilan bir hafta 10 kun o'sha Rossiya mehmonxonasi yotib qolganman. Birga yashaganmiz. Abdulla aka sezdi ishga ketsa, men shundoq sezdi yonida Kremlning yonidagi Kremldan bir qadam. Jurnalistika fakultetiga borib, o'qishdan qaytib kelib, Abdulla aka bilan pastayanni birga bo'lardi. Mana shunday paytda Abdulla aka birinchi infarkt bo'lib qolgan paytini men yozganman. O'shanda Abdulla aka birinchi marta hayotida infarkt bo'lib qolganida men Sklifosovskiy kasalxonasiga olib ketishgan, men shu kasalxonaga 40 kun reanimatsiyaga har kuni 2-3 martadan borib turganman muxlis va muxlisalar bilan. Ana shunday paytda Sarvar Olimjonovich bilan 4-5 marta ko'rishganman, chunki Abdullani ahvolidan xabar olib turganini bilib, menga telefon nomerini berdi. U kishining Moskvada ham uyi bor ekan. Bu mani Moskvadagi uyimni telefoni. Telefon qilib turing, Abdullajonning sog'lig'ini aytib turing, nima yordam kerak bo'lsa bizga aytasiz deganlar. Abdulla aka esa Sarvar Azimovdan ranjigan edi, Sobit Madaliyevdan xafa bo'lgan edi, chunki Abdulla akaning nomi sez delegatlarini oliy kengashi bo'ladi. Har bir sezdi rahbar organlariga saylanish kerak. Har bir respublikadan 2-ta 3-ta shoir yozuvchilar. O'zbekistondan Abdulla akaning familiyasi bo'lgan ro'yxatda. Keyin uni Sarvar Olimjonovich aytganmi yo Sobit Madaliyevni o'zi ig'vogarlik qilib chizib qo'yganmi, xullas saylanganda familiyasi tushib qolgan Abdulla akaning. Shundan asabiylashib infarkt bo'ldimi, xudo biladi. Xullas ana shunday paytda Sarvar akani men o'shanda 1-2 marta ko'rganman. Juda og'ir, bosiq odam sifatida menda taassurot qolgan. Unaqa shundan keyin men ko'rmaganman, lekin u kishini tashqi ishlar vaziri bo'lgan va shum taqdir u kishini Islom Karimov endi hokimiyatga kelganda tashqi ishlar vaziri bo'lganda shu Islom aka bilan uchrashtirgan. Islom aka rahbarlik qilgan davlatda u kishi tashqi ishlar vaziri bo'lgan va ular Islom Karimov bilan birga nimaga parvoz qilgan, Hindistonga 91 yil 18 avgust kuni Moskvada GGCP qo'lga olgan. Gorbachevni faros nimasida dachasida qamab o'zlari hokimiyatni qo'lga olgan va u bir necha soatda mag'lubiyatga uchradi. Ana shunda Sarvar Olimjonovich Islom Karimov bilan Moskvada O'zbekiston davlat hukumat delegatsiyasi sostavida bo'lganlar. Shunda Islom aka Moskvaga telegramma bergan deyishadi. Men bilmayman. Lekin Islom aka keyin GGCPga qarshi chiqdi, qarshi turdi, lekin o'sha paytda vaziyat og'ir bo'lib turganda, GGCP mamlakatni qo'lga olganda Islom aka Moskvaga telegramma bergan deyishadi. Men buni aniq bilmayman. Lekin bu telegrammani sirini nima deb yozilganini bir kishi bilardi. Sarvar Olimjonovich. Chunki u kishi ikkovlari o'sha odamlarda aytishcha birga gaplashib, Kremlga berilgan telegrammani nimani Sarvar Olimjonovich bilgan mazmunni faqat. Buni Moskvadagi tashqi ishlar vazirligidagi ba'zi bir manbalarning aytishiga qaraganda, mana shu telegramma berilganmi yo'qmi haqida savollar o'rtaga chiqqanda Sarvar Olimjonovich ba'zi bir gaplarni aytgan shekilli, bu kishini bir oydan keyin, bir yarim oydan keyin Islom aka tashqi ishlar vazirligidan oladi. Hindistondan kelganda, holbuki u kishi samolyotda buni bir partiyaga rais qilish haqida topshiriqlar beradi, yaxshi gaplar aytadi, lekin kelgandan keyin mana shu odam tashqi ishlar vazirligidan olindi va vazirlikdan olingandan keyin 3-4 oy o'tar o'tmas u kishi birinchi pravitelsvenniy bolnitsada sirli vafot etadi. Bolnitsadan birinchi bolnitsadan chiqaladi, u kishining oilasi o'zi shu bolnitsada bir zaharlangani oshkor bo'ladi. Lekin o'lim bilan tugamaydi. Bunga olib kelingan ovqatni uni oldiga borgan xotini yeb, xotini zaharlanadi. Lekin bu kishi bolnitsadan chiqqandan keyin zaharlanib kutilmaganda vafot etadi. Bu gapni men birinchi aytyapman bugun. Bu gapni o'zbek matbuotida hech kim aytmagan. Bu yangilik bu. Buni faqat oila a'zolari bilardi shu bugunga qadar. Buni men bugun birinchi marta oshkor qilyapman. Sarvar Olimjonovich Azimovning
sirli o'limi oila a'zolari qalbida og'ir bir tosh bo'lib yotibdi hanuzgacha. Nima degan u Islom aka, nima uchun uni ishdan olgan, nima uchun 2-3 oydan keyin ishdan olingandan keyin bu kishi kasalxonada bir zaharlanishga urinish bo'lganda, keyin uyida chiqib ketgandan keyin shunaqa bir zaharli moddalardan u kishi vafot etgan, buni uyidagilar biladi, hech kim dardi hammani ichida bo'lgan, Islom akaning g'azabi, nafrati juda qattiq. Balkim bu yerda Islom akaning hech aloqasi yo'qdir, lekin meni o'zimcha, o'zimni bir xulosalarimcha, buni agar lozim topsa yangi hukumat o'rganishi mumkin, tergov qilishi mumkin, buni endi oila a'zolari bilan gaplashadi. Agar kimdir ariza yozsa bu narsalar o'rganiladi. Men jurnalist sifatida o'z fikrimni aytaman. Shu Moskvaga telegrammada qandaydir bir biz kutmagan yoki bo'lmasa xalq kutmagan bir gap so'zlar bo'lsa, shuni Sarvar aka oshkor qilgan bo'lishi mumkin. Shu uchun ishdan ketib, shu uchun yo'qotilgandir. Kim biladi deysiz? Hayot siru asrorlarga to'la. Buni Rustam Inoyatovdan so'rash kerak bo'ladi. Yoki o'sha paytdagi SMBni rahbarlaridan, bu masalaga aloqador kishilardan yoki Islom akaning yonidagi qo'riqchilardan. Men bu haqda tarqalgan farazimni, o'zimni bir xavotirimni izhor etyapman. Bu qay darajada haqiqat, qay darajada mishmish, bu endi boshqa masala. Aziz do'stlar, demak, bugungi dasturimizda aytmoqchi bo'lgan gaplar juda ko'p. Endi O'zbekistonda bo'layotgan ijtimoiy siyosiy voqealarga biz hammasiga munosabat bildira olmaymiz, lekin eng muhimlariga bildiryapmiz. Bu fikrlarimizni yana davom ettiramiz. Ismat Xushovning YouTube'dagi telekanali biz dasturni boshlagunga qadar 8998 ta, hozir yana 2 ta odam a'zo bo'lgandan keyin 8900 taga chiqadi va biz 10000-chi marraga qadam qo'yamiz. Oz qoldi. Hozir mana 2 kishi obuna bo'lsa meni eshitayotganlar, demak biz 8900 bo'lamiz, uyog'i 10000-chi marra bir qadam qoladi. Boshqa gap so'zlarini keyin gaplashamiz. Bugun Kanadaning Toronto shahrida ayni paytda 2 dan 35 daqiqa o'tdi. Yarim kecha bo'ldi. Endi agar ruxsat bersanglar yotib dam olamiz. Demak, O'zbekistonimizda sodir bo'lgan eng muhim olamshumul voqea bugun O'zbekiston prezidentining tashabbusi bilan adashib vatanini tark etib IŞİD'çilar qatoriga qo'shilgan jihodchilar safiga borib qolib, u yerdan qutula olmay bir umr hayoti, umri xarob bo'lishi mumkin bo'lgan 156 ta vatandoshimiz izzat hurmat bilan Suriyadan O'zbekistonga olib kelingani haqidagi video lavhalar bizni yurak bag'rimizni titratib yubordi, larzaga soldi. Ana shu haqda men maxsus dastur qildim, o'z fikrlarimni aytdim. Hozir yana bir marta O'zbekiston prezidentiga minnatdorchilik bildiramiz, butun dunyo o'zbeklari nomidan. Agar eski davr bo'lganda ular o'sha yerlarda o'lib ketardi, qop ketardi. 156 odam bularga hayotini bugungi davlatimiz rahbari qaytarib berdi. Buni ularda o'zlari ham aytishyapti. Biz shu munosabat bilan o'z fikrlarimizni bildirdik O'zbekiston oliy rahbariyatiga, o'zbekistonlik yozuvchilarga, jurnalistlarga. Ular samolyotdan to'g'ri aeroportdan Toshkent viloyatining eng go'zal va xushmanzara dam olish maskaniga olib joylashtirilgan. U yerdagi sharoitlar, bolalar uchun qurilgan o'yin maydonlari, o'yingohlar, ular yotadigan xonalardagi top-toza oppoq choyshablar, oshxonadagi ajoyib ovqatlar, samolyotda ichida bir qizimiz Nazira ismli jurnalistga bir yil deyarli ovqat yemadik deydi. Ko'ryapsizmi? Qanchalik og'ir fojiaga yuz tutgan 165 nafar taqdirni, qismatni prezident vatanga qaytarib ularga hayot baxsh etdi. Endigi men jurnalist sifatida
o'sha maxsus dasturda aytdimki, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi Sirojiddin Saidov boshchiligida borib, har bir gapirishni bilgan yosh bola, ayol, qiz bola, farzandlar va onalar bilan yozuvchilar borib suhbat o'tkazib, asarlar yozish kerak. Bu arosat, bu qabohat dunyosidan ular qanday qilib bu yoqqa kelganlari, bu ular uchun bir dahshatli darajada inqilobiy bir hol yuz berdi. Ana shularni yozuvchilar asarlarga tushirsa, kino industriya ijodkorlari, Milliy O'zbek kino agentligi borib hujjatli filmlar qilsa, mana Kandan yaqinda Kan kino festivalidan qaytib kelishdi. G'oliblik o'rinlarini olib. Oldin O'zbekiston Kan festivallarga umuman taklif qilinmagan. Bu hammasi mana bu davr o'zgarganidan keyin, yangi davr boshlanib, yangi siyosat, yangi rahbar kelganidan keyin xalqaro miqyosda tan olish bo'lyapti. Agar mana shu 156 ta Suriyadan olib kelingan fojiali qismatlar haqida hujjatli film qilinsa, ingliz tilidami va o'sha Kan kino festivallariga yuborilsa, bular albatta g'olib sovrinlarni, o'rinlarni qo'lga kiritishadi. Yozuvchilar borib suhbat qilish kerak. O'zbek xalqiga va butun dunyoga bu fojia qamrovlarini, ildizlarini ochib berib, juda katta badiiy asarlar yaratish mumkin. O'zbek jurnalistlari borib, ular bilan suhbatlashib, butun o'zbek gazetalari maqolalar yozib, o'zbek xalqini ongiga, miyasiga, qalbiga joylashimiz kerak. O'sha ayollarni dod faryodini, pushaymonlarini, ohu zorlari bilan birga tavbayu tazarrularini hammasini yozish kerak. Har bittasini tavba tazarrusi, u yerdagi hayot bilan O'zbekistondagi hayotni solishtirib, bu xalqni ko'zini ochishga, O'zbekistonda mana shu yaxshiliklarning qadriga yetishga o'rgatadi xalqimizni. Bu undan foydalanishimiz kerak. Millatni bitta g'oya atrofida, prezident g'oyalari atrofida, prezident bayrog'i ostida bir tanu bir jon qilishda mana shu voqealardan foydalanishimiz kerak. Bu bizni ma'naviyatimizni, bu bizni mana shu qadriyatlarimizni qay darajada mustahkam va ulug'vor ekanligidan dalolat beradi. Bu voqealarni mana shunday qilish kerak. Keyin tashqi ishlar vazirligi butun dunyo elchilarini, O'zbekistondagi elchilarini, o'sha ularni o'zini davlatida mana shu bizda mana shu voqeani u yerda filmlarda ingliz tilida va boshqa tillarda o'sha davlatlarga oborib targ'ib qilish, O'zbekistonni qilayotgan ishini xalqaro miqyosda butun dunyoga yoyish takliflarini aytdim men o'sha maxsus dasturda. Men hozir takrorlab o'tirmayman. Bu juda katta ish bo'ldi. Odamni sokin qolishga, befarq qolishga mutlaqo qo'ymaydigan bir voqea sodir bo'ldi O'zbekistonda. Jurnalistlar uchun, ijodkorlar uchun, hamma soha egalari uchun bir haligi vazifa yuklaydigan, maqsad qo'yadigan, ularni bir nimagadir safarbar etadigan bir voqea sodir bo'ldi O'zbekistonda. Men juda ham hayajonlandim, juda ham quvondim mana shu ulug'vor insonparvarlik siyosatidan. Ana shular haqida biz o'z fikrlarimizni aytdik. Demak, O'zbekistonda hayot shiddat bilan davom etyapti. Zavol ko'rma hech qachon o'lkam. Zavol bilmas shu yoshing bilan muzaffar bo'l, g'olib bo'l o'ktam. Do'stu yoru qardoshing bilan asrlarning silsilasida boqiy turgay koshonang sening, ulug' yurtlar koshonasida mangu yorug' peshonang sening, mangu yorug' maskanim mening, O'zbekiston vatanim mening.